Esinglarda bo'lsa, bir yilda bir hafta dam olaman degan edim. O'sha dam olish kunlarim yetib keldi. Bir hafta mana shu orqamda turgan uyda dam olaman. Marhamat. Mini obzor qilamiz uyga. Qattaligimni topmadinglarmi hali ham? Mana bismillah. Shkaf, xalat, bu yoqda санузел, marhamat, oyna, televizor, спальня. Bu yoqda yana bitta xona bor. И balkon. Maymunlar ham bor ekan bu yerda. Ilonlar ham bor ekan. Iguanani ko'rdim. Juda ham issiq lekin. Mana shunaqa o'rmonning orasiga kelib olganman. Indabaga kelganman, Indabaga. Ozgina qo'rqinchli-ku, lekin amallaymiz.